Yaqinlar, qaranglar, yana sizlarni 100 ming so'm pul yutib olish imkoniyatinglar bor. Mana shu ukamni uslubini kim o'xshatib bersa, o'sha odamga 100 ming so'm shundoq berib yuboraman. Qani go, ukam o'xshatib ko'rchi. Shu narsani kim o'xshata oladi, 100 ming so'm yutib oladi. Oddiy uslub. Bormi urinib ko'radiganlar? Keling, urinib ko'ring, 100 ming so'm oladi. Shundoq 100 ming so'm berib yuboraman. Kim bor 100 ming so'm shundoq oladi, berib yuboramiz. Bor. Keling, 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 mana uslubni tutib ko'ring. Keling, aka, keling, 100 ming so'm oladi. Просто urinib ko'ringlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Keling, man o'zim urinib ko'raman. Agar kimdir tilaga tutganda, man 100 ming so'm pul yutib, o'sha odamga berib yuborardim. Hech kim urinib ham ko'rmadi. Keyingi safar sizlarni oldinglardan chiqib qolsa, sizlar tayyorlanib turinglar, shu uslubni o'rgansanglar, man sizlarga 100 ming so'm emas, keyingi safar 100 dollar beraman. Yo'q.